Bir işini Abdurauf 10 saatte, Batur 15 saatte, Şemsettin 12 saatte tüketedi. Ular üçelisi 3 saat birge işlegenden kiyin Abdurauf kit kolsa, kolgen işini Batur ve Şemsettin neçi saatte tüketedi. Abdurauf. Batur. Şemsettin 12 saat. Endi uchalasi 3 soat ishlagandan keyin, demak 3 ko'paytirilgan. 1 taqsim 10 qismini qiladi. 1 soatda bu 1 soatda 15 dan 1 qismini bu 12 dan 1 qismini qiladi. Keyin yana 3 soat 1 taqsim 15 plus 1 taqsim 12 bo'ladi. Bu nima bo'ladi? Bitta ish bo'ladi. Umuman bunga 60 mi? 4000 3 ko'paytirilgan. 60 bo'lsa bunga 6 4 5 bo'lsa 15, to'g'rimi? Ha? Plus 3 ko'paytirilgan bunga umuman nima? 60 bo'lsa nima, to'g'rimi? Bu 4 5 bo'lsa 9 bo'ladi. Demak, T teng 15 bo'lgan 60 ko'paytirilgan 60 bo'lgan 9 bo'ladi. 60 ga qisqarib ketsa, qisqasi 1 soat 40 minut bo'ladi, to'g'rimi?